Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Mana bu akkaunt, bu rasm akkaunt, ya'ni o'zimni akkauntimni o'ylamanglar. Xo'p, bola, sizlar bilan Free Fire, ana shu meni akkauntim, YouTube kanalim. Obuna va layk bosishni unutmaysizlar, do'stlar. Bitta obunachim bor mana, hech kim obuna bo'lmayapti. Iltimos, sizlardan obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Xo'p, sizlar bilan videoni 15 sekundlik qilib turamiz. Hozir video mana YouTube qo'yolmayapman. Вообще qo'yib bo'lmayapti 43 sekundlik videoyimni. Mana вообще qo'yib bo'lmayapti mana. 15. Hamma narsa qilib ko'rdim, bola, bo'lmadi. Hozir mana shu qarab turaman. 15 sekundlik bo'lishi kerak. 20 sekunddan oshmasligi kerak, bolalar. Xo'p, sizlar bilan biz Minecraftni o'ynaymiz. Qolgan o'yinlarimizni FC Mobile, Roblox, Free Fire, mana shular o'ynaymiz. Xohlaganlar mayli, PlayStation o'ynashimiz ham mumkin, bolalar. Mana agar, do'stlar, 50 ta layk, 50 ta layk yig'ib bersangiz, jonli efir qilamiz, hamma birga gaplashib o'tiramiz. Yaqinda nima edi, qoyalarga narsa qilamiz. Agar 50 ta jonli efir qilsak, ana shu sal ko'proq layk yig'ib, komment portalatib borsizlar. Shu короче obuna va layk bosishni unutmanglar, bolalar, iltimos. Obuna bo'lib turinglar, meni obunachim вообще bitta. Akkauntim ham sal-pal bot. Men tankda ketarkanman. Ya tankda ketaman. Ma. O'lmadi. Po bam bak. Au no. Ma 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 ma. Ha, ukam o'ldirib yuboraman. Ha ta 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 ta. Ta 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 ta. O'ynashmagan arbob bilan, arbob urar shapaloq bilan degan gaplar bor. Ha ta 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 ta. Ta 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 mana mana mana. Kayf qilish kerak. Sen yonimda turib o'lishyapsanlarmi? Sanlar sanlar shu o'zingdan ketib qolibsanlar sanlar. Senlar o'ldirishga kerak. Uchta yulduz oldim man. Ya boyvachcha. Di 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 di. Ana. Ye. Ye. Reklama berib yubordi. Reklama bir joyga tiqib qo'y. Buni nima qilaman? Mana nihoyat reklamam tugadi. Bolalar, agar do'stlarim shu videoni ko'rib turayotgan bo'lsa, yana o'ynayapman. Chiq. Meni eng yaqin do'stim ikkita, u ham bo'lsa Shohtamir bilan Abror. Agar izlaringni qolar ekan. Nima edi? Abror bilan Shohtamir meni yuragimni jigarlarim. Jigarlarim, jigarlarim deydi. O'sha men eng yaqin do'stlarim yurakda ular. Agar Abror, Shohtamir shu videoni ko'rsa, sizlar yurakdasizlar. Sizlardan zo'r yo'q, bolalar. Man uchaman. Men uchaman. Cherkov kelishyapti. Otishyapti mani. Do, yisho, hoy, yoy, yoy. Chicha qol, chicha, chicha. Mendan o'tolmaysanlar. Voy, suvga ketardim, bolalar. Vajaj. Mana olam. Voy. Parsaj. O'tib ketdi. Ye, ye, ye. Bola o'tib ketdi. Iyo. Uy. Chiq. Chiq, haromi chiq. Haromi chiq. O'ldim mashina. Meni mashinam qani endi? To'rt plus. Mashinam. Qani meni? Bo'ldi, yutishdi ular meni. Qanday endi boraman-da hozir men? Men o'ldi. Bo'lmaydi bu, boshda o'ynaymiz. Bu bo'lmaydi bu. Вообще bo'lmaydi. Ha, reklama. Reklama nima bo'lib ketdi? Yana o'ynaymiz. Hisob emas bu. Mana tepaga qilyapman. Agar 15 sekund oshib ketsa, bu video qo'yilmaydi. Bom, bam, bak, barabam, bum. Bu oxirida bo'lsam o'tib ketyapman. Passaj 2. Wo. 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 Uy, oho. Passajlar qo'lyapman, jalla. Jalla deganimcha. Bolalar Roron taniydigan odam bo'lsa kerak. Roron butun dunyo tanisa kerak. Mana shu men narsa bo'lib ketaman bolalar. Bo'ldi, o'ldim men. Hamma meni oshib ketdi. Yana yutqazdim. Вот endi shu ikkinchi o'rin. Men birinchi o'rin olaman. Qani? Bo'ldi. Birinchi o'rin oldim. Bir ayb ko'ryapsizlarmi? Yutqazsam birinchi o'rinni olaman. Ko'tarma. Ega ko'tarma. Bola, menda aytganim Omonxon Darknet videosi o'chib ketibdi. Ming afsus, Omonxon, omad tilaymiz. Mana shu Omonxon yosh bo'lsin. Telegram kanaliga tashlayman dedilar. Omonxon. Chiq endi. Qidirish. Va ana chiqdi. Join. Buning mana bola chiqibdi. Bola, sizlar bilan ko'ramizmi? Bu necha minutda ekan? Chiqmayapti bu. Xo'p, Darknet videosi chiqibdi. Men anchadan bola ikki hammamiz ko'radigan bo'lsak, hozir videoni o'chirib, polniy o'chirib, yoqib, boshqatdan Darknet videosini ko'ramiz. Qani, let's go. Lekin bu ochilmayapti bu. Nima ochilmaydi? Erta nima ishlamayapti ekan? Ishlayapsanmi? Ishlada endi. Nima ishlamaysan? Ishlab turaver. Ishla endi, iltimos endi. Mana Darknet qotil ko'ra sotib oldik. Sotib olishibdi, ha. Sotib olishibdi bizning ijodimiz tarix morati obuna bo'ling. Ha, obuna bo'lamiz. Omonxon, siz yurakdasiz, jalla. Ehe. Endi ushlatish kerak bolalar. Ishlamayapti. Omonxon buni narsa qiladi, sotib olishibdi. Qoyil, молодец. Omonxon, молодец. Darknet video qotil ko'rib sotib oldik 3-qismini. Mana. Joyla oldik, qaytib qo'ydik va video уже YouTube'da turibdi. Lekin bugun chiqarishga ko'rsatib qilmadik va qachon chiqishini men уже Reelsga joyladim. Reelsga o'tinglar. Xullas, shunaqangi asabiy kun bo'ldi bugun. No bo'lgan taqdirda ham obunachilarimni qo'llab-quvvatlovini men juda ham yaxshi sezdim. Telegram kanalimga bugun o'zida 10 mingtadan ortiq odam qo'shildi. Bu bir. 2. Hamma yoqdan menga Omon aka to'xtamang, Omon aka bu oddiy sinov o'tib ketadi deb hammaga motivatsiya berdi va hamma afsuslar meni qo'llab-quvvatladi. Shuning uchun birinchi o'rinda sizlarga rahmat. От души xursandman. Mana bolalar chiqibdi. То, что menda bunaqa auditoriya borligidan. Mana nihoyat chiqibdi. Mana. Xo'sh, do'stlar, voqealar rivoji umuman boshqa tomonga qarab ketdi. Ya'ni, nihoyat biz YouTube'ni ochib qo'ydik. Ya'ni ochmadik, qarshi YouTube'ga qo'ya oldik. Yana qaytib, endi qachon chiqishini va qanaqa bo'lishini men Instagramga Reels joyladim. Ya'ni tez Mana nihoyat qaytibdi. Bechora yig'lab olmabdi. Mana shuni ko'raylik bolalar. Hozir videoni o'chirib, boshqatdan qilib Ko'ramiz, bolalar. Hozircha video to'xtatilib turadi, bolalar. Keyin esa videoni yoqamiz. Hozircha video o'chiramiz, keyin esa yoqib ko'rasizlar, bolalar, hammamiz ko'ramiz.